150 talik солярка li suv nasos so'ragan mijozlarimiz uchun, akalar, 150 talik солярка li suv nasoslarimizdan do'konimizga olib kelib berganmiz, akalar. Hoziroq shu videomizga bittadan like bosib, obuna bo'lish tugmasini bosib, 25 maygacha kelib xarid qiladigan bo'lsanglar, narxlaridan 200 ming so'mdan chegirmalarni qilib beramiz. Video davomida shu солярка motorli suv nasosimizni to'liq обзор ini qilib beramiz. Birinchi o'rinda, akalar, soatiga qancha suv tashlash prinsipini sizlarga ko'rsatamiz. Soatiga, akalar, 150 tonnadan 200 tonnagacha suv tashlab berish uchun mo'ljallangan, toki yo'q joylar uchun juda ham oz qotadigan suv nasosimiz. Mana, подъём larni ham ko'rishlar mumkin. 7 metr подъём pastlikdan 30 metr tikka подъём liga bemalol itarib berish uchun mo'ljallangan. Xo'p, pompa qismlarida o'zini klapanlari bor. Ya'ni suv qachonki bag'dan kelib tursa, keyin chiqarib yuboradi. Tikka holatida ham bu pompasiga yog' quyib, suv quyib ishlatishlar kerak bo'ladi. O'shani hisobiga sizlarga uzoqroq xizmat qilib beradi. Endi motor qismiga to'xtaladigan bo'lsak, motor qismlari 192 motor, mana, ko'rishlar mumkin. 192 18 ot kuchli солярка motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, Gorizont brendidan dizel motor ko'rishlar mumkin. Xo'p, starter kalitli bu suv nasosimiz. Yonbosh tomonida kaliti bor, undan tashqari yonbosh tomonida ручной ham bor. Xo'p, buni qulaylik jihatlari boshqa солярка 150 talik nasoslarimizga nisbatan birinchi o'rinda tayyor. O'zida balon ramalari tayyor bo'ladi. Undan tashqari kalit starter tayyor qo'yilgan bo'ladi. Bunga akkumulyator mosla, sim mosla, unaqa narsa bo'lmaydi bunda. Akkumulyatorlari ham гелевый, katta akkumulyatorlardan qilib yonboshga qo'yib qo'yilgan. Xo'p, ручной tortib yurgizadigani ham bor. O'zida реле qismlarigacha bor. Xo'p, расход qancha bu suv nasosda degan mijozlarimizga, расход soatiga 1 litrgacha солярка расход qilib beradi. Солярка tanlamaydi. Yaxshiroq солярка qo'yadigan bo'lsangiz, uzoqroq xizmat qilib beradi. O'zida so'ruvchi shlang uchun uchida klapanlari bor. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 820 dollardan 1 yil garantiyasi bilan qilib beramiz. Videoni boshida aytganimda, shu videomizga like bosib, obuna bo'lib, 25 maygacha kelib xarid qiladigan bo'lsalar, 200 ming so'mdan 820 dollardan o'tib beramiz, ya'ni chegirmasini qilib beramiz. Bemalol shunaqangi солярочный suv nasos qidirgan tanishlaringga jo'natib qo'yishmisizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib bera olamiz. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка xizmatlari bor.